Ma'lumki, ma'naviy axloqiy negizlar zamirida umuminsoniy va milliy qadriyatlar mushtarakligi kishilarning ma'naviy madaniyatini shakllantirishga erishish maqsadi yotadi. Zero shaxs tafakkurini o'stirmay, uning ma'naviy dunyosini boyitmay turib, ijtimoiy, iqtisodiy va boshqa jabhalardagi vazifalarni bajarish, mustaqillik mafkurasini shakllantirish mumkin emas. Shu boisdan Ichki ishlar vazirining tegishli buyrug'i talablari asosida muntazam ravishda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun ma'naviyat va ma'rifat darslari o'tkazib kelinmoqda. Bugungi o'tkazilgan ma'rifat soatida dastlab sog' tanda sog'lom fikr mavzusida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tibbiyot bo'limi nevrolog shifokori Ra'noxon Alixanovaning ma'ruzasi tinglanib, unda barchamiz amal qilishimiz shart bo'lgan sog'lom turmush tarzining eng muhim 7 qoidasi bo'yicha hayotiy misollar yordamida tushunchalar berildi. Shuningdek, oilaviy nizolarni bartaraf etishning psixologik jihatlari mavzusida Andijon Davlat Universiteti psixologi Otabek Muxtarov ma'ruza qilib, bugungi kunda oilaviy nizolarga sabab bo'layotgan omillar, ularni bartaraf etishga qaratilgan chora-tadbirlar xususida xodimlarga atroflicha ma'lumotlar yetkazildi. Tashkiliy boshqarma yuridik ta'minlash guruhi katta yurisconsulti Mayor Saidulla Xo'ja Nazirov tomonidan esa O'zbekiston Respublikasining 2024-yil 7-oktyabr kungi huquqbuzarliklar va jinoyatlarning oldini olish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar qabul qilinishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining Jinoyat kodeksiga hamda O'zbekiston Respublikasining Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi 972-son qonunning mazmun-mohiyati bo'yicha shaxsiy tarkibga batafsil tushunchalar taqdim etildi. Ma'rifat soati davomida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan qonunchilik va xizmat intizomini mustahkamlash yo'nalishida amalga oshirilayotgan ishlar va yo'l qo'yilgan kamchiliklar muhokama qilinib, yo'l qo'yilgan kamchiliklardan har bir rahbar va xodimlar xulosa chiqargan holda xizmat tashkil etishlari kerakligi bo'yicha aniq vazifa va chora-tadbirlar belgilandi. Bundan tashqari, joriy yilning 1-4 noyabr kunlari Andijon viloyatida Ichki ishlar vazirligining tarkibiy va hududiy terma jamoalar o'rtasida Sporting Sambo va Jangovar Sambo turlari bo'yicha o'tkazilgan Ichki ishlar vaziri kubogi musobaqasida g'olib va sovrindor bo'lgan xodimlarga diplom va qimmatbaho sovg'alar tantanali ravishda topshirilib, kelgusida bundan-da katta marralarni zabt etishlariga katta ishonch bildirildi. Ma'rifat soati so'ngida shaxsiy tarkib e'tiboriga O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma tahliliy ko'rsatuvi namoyish etildi.